Shunaqa zo'r narsa uchastka topib qo'ydim. Ko'ringlar videoni oxirigacha. Kelesda joylashgan. Ko'ryapsizlar, Keles katta asosiy yo'l botdi. Shundoq Keles bozorchasidan taxminan 1 kilometr o'tganda yo'l yuzasida joylashgan umumiy 204 sotixli oltalam fasadi 12 metr bo'ladigan bo'lsa, ichkariga to'g'ri 17 metr kiryapmiz. To'g'ri burchak shaklida joylashgan. O'zini zaxlat joylariga ham ega. 1, 2, 3 ta oyna botdi. Ko'chaga bemalol mashina qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. 52 ming dollarga qo'yyapmiz. Endi ichkaridan ham ko'rib chiqamiz. Ichkari talxon ko'radigan bo'lsak, asosiy kirish yo'ligini ko'rishimiz mumkin. O'rtadagi eng katta hovlisi, zelyoniy zona, G shaklda binosi tushgan botda, ikkita katta zal va bitta katta yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin. Remontlari o'rtacha holatda. Bu yerda alohida ayollarimiz uchun kuxnya, mebel jihozlari va umumiy sanuzol joylashgan bo'ladi. Hojatxonasi alohida ekan. 204 soat yer maydoniga joylashgan. Kelib kottej qilaman deysizlarmi yoki yashayman desanglar ham remontni yaxshi holatda. Keles bozorchasi bormi? Xuddi shu bozorchadan 1 kilometr o'tganda joylashgan bot 204 sotixli oltalam fasadi 12 metr bo'lsa, ichkariga 17 metr kiryapmiz. 52 ming dollarga qo'yyapmiz. Albatta, kelishiladigan joylari bor. Pastda egalar nomeri, shundan telefon qilib bas so'radigan joy bor.